Videolarımız devamı buluşu için kanalımıza abone olun. Gorvard Ormanı. Qalin o'tovlar, chirigan daraxtlar, qurigan shoxlar oralab ikki kishi kelardi. Isaac Louis katta o'g'li Steven bilan kechki payt bu yerga ov qilish uchun kelardi. Bu yerda ov qilish mumkin mo'zi 20 yil oldin litsenziyangizni bekor qilishgandik-ku. İshonqiramay so'radi Steven. Otasi jahl bilan javob berdi. Albatta. Menda hatto ruxsatnoma ham bor. 83-yilniki. Tupurdim ularga. Axir men ham bir nima yeyishim kerak-ku. Yoki ularning oyiga 500 dollarlik to'lovi seni qoniqtiradimi? Haqsiz. Bu kam. Lekin bizni ushlab olsa tamommiz, dedi Steven. Qo'rqma. Ikkita o'q otamiz. Hech kim eshitmaydi. Juda uloq joydamiz. Bu yerda inspektorlar deyarli bo'lmaydi. Sezingizmi? Bunchalar tinch. Bu yerda 2 soatdan beri tentirab yuribmiz. Lekin hech nima yo'q. Xuddi o'lik o'rmondek. Na kuchlar bor, na hayvonlar. Avval bunday bo'lmasdi. Oyog'inga nima kiyib olding, Steven? Ko'rmaganmisiz? Uni bir yildan beri kiyaman-ku. Nima topganimga qarang. Daraxtlarda allaqanday jirkanch bir narsalar osilib turibdi. G'alati zamburug' butalarni qoplagan. Nima deb o'ylaysiz? Nima ekan bu? Avval yo'q edi. O'rmonda hayvonlar yo'qligiga shu sababdir balki. Qinchma, Steven. Hozir bir adashgan o'rdakni topamiz. Shu payt ularning diqqatini o'rmon ichidan kelayotgan tushunarsiz ovoz jalb qildi. Kimdir shoxlarni sindirib, qalin butalar orasidan chiqishga urinayotgandek edi. Tulkiga o'xshaydi. Tulki nima qiladi shunday o'rmonda? Qara. Ularning ko'zi odamga o'xshaydigan jussaga tushdi. Bu o'sha hamma aytayotgan 3 hafta oldin o'rmonda yo'qolgan ayol edi. Leslie Thompson. Xonim. Yomon emas-ku. Jim Bolton tak, u bir yerda adashib qolgan. Uni katta yo'lga olib chiqib, tez yordam chaqirish kerak. Hozir uni tortib olaman. Yordamlashasan. Qariya unga yaqinlashib, ayolga qo'lini cho'zdi. Uni qo'ltiqlab olib, utazordan olib chiqa boshladi. Ayoldan g'alati hid kelayotgandi. Qariyaga g'alati tovushlar eshitildi. Shu payt kutilmaganda xotin uning yuzini kemira boshladi. Steven ko'z oldida yuz berayotgan hodisani aqliga sig'dira olmay, angrayib qoldi. Tili kalimaga kelmasdi. Otasi esa o'lim talvasasida tipirchilardi. Faqat tugamasdek tuyulgan sanoqli soniyalardan keyingina qo'liga qurolni oldi. Otishga urindi. Miltiq o'qlanmagan ekan. Qonxo'r maxluq unga qaradi. Steven orqasiga o'girilib qocha boshladi. Otasini endi qutqarib bo'lmasdi. O'tlar va shoxshabbalar yurishini qiyinlashtirardi. Nihoyat u yiqilib tushdi. U hushini yo'qotdi. Og'zi tuproqqa to'lgan, boshi shishgan, ko'zlari hech nimani ko'rmasdi. Bu nima? U ko'zini ochib, qurigan to'nkada o'sayotgan
ularga yo'l bo'yi uchragan g'alati zamburug'ni ko'rdi. Undan nimadir o'sib chiqa boshladi. O'nlab yarim shaffof tomirlar uning yuziga yaqinlashdi. Yuzini ulardan olib qochish uchun o'rnidan turishga harakat qildi. Lekin shu payt orqasidan kimdir yaqinlashib kelayotganini his qildi. Kimdir uning yuzini o'sha zamburug'ga bosdi. Tomirlar uning boshiga kirib ketdi. Shuuri xiralashib hushidan ketdi. 2 soatdan keyin avvalgi Steven o'rniga boshqasi paydo bo'ldi. Och edi. Go'sht yeyishni xohlardi. Nimaniki bo'lsa ham farqi yo'q. Hatto itniki bo'lsa ham.